Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillah. Allahümme inna nahmaduka ala ma allamta minel bayan. Ve alhamta minel tibyan. Kama nahmaduka ala ma esbagta minel ata. Ve esbelta minel gita. Ve neşhedü en la ilahe illallahü vahdahu la şerike leh. ذو الجود والكرم والعطاء ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله خير الورى ومصباح الدجى وعلى أصحابه كانوا على محجة البيضاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القضاء وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لنا صدورنا وَيَسِّرْ لَنَا أُمُورَنَا وَاحْلُلْ عُقَدَةً مِنْ أَلْسِنَتِنَا يَفْقَهُوا قَوْلَنَا اللَّهُمَّ نَحْنُ عِبَادُكَ بَنُو عِبَادِكَ بَنُو إِمَائِكَ نَوَاصِينَا بِيَدِكَ مَاضٍ فِينَا حُكْمُكَ وَعَدْلٌ فِينَا قَضَاؤُكَ نَسْأَلُكَ بِكُلِّ اسْمٍ هُوَ لَكَ سَمَّيْتَ بِهِ نَفْسَكَ أَوْ أَنْزَلْتَهُ فِي كِتَابِكَ أَوْ عَلَّمْتَهُ أَحَدًا مِنْ خَلْقِكَ أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وانصرنا وانصر إخواننا يا رب العالمين پروردگار عالمگه بعادت حمد و ثنالر حضرت پیغمبرمز محمد مصطفی صلی اللہ علیه وسلم گه salatu, salamu, dualarımız bülsün. Bunga emru marufda, cemiyetlerde, nihayetde muhim bölgen, hayırlı bir hislatlar tuğrusida, mavize tezisi kilgen. Adamlarga azor bermaslik, sadakadır, deb ataladı. Dar haqiqat, musulmonchilikni özü, hech kimga azor bermaslik tamoyili ustiga qurilgan. Islomning nomining o'zi silimdan olingan. U ham bo'lsa salomatlik, kelishuv, beozorlik ma'nolarini anglatadi. Hazrat Payg'ambar alayhi assalomdan Imom al-Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Haqiqiy musulmon boshqa musulmonlar, boshqa odamlar uning tilidan u uning qo'lidan aziyat topmaydiganlari deb payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar. Haqiqiy musulmon kim? Haqiqiy mu'min kim? Boshqalar uning tilidan ham, boshqalar uning dilidan ham, uning fe'lidan ham, uning qo'lidan ham aziyat topmasinlar. Shuning uchun musulmonchilikning birinchi shiori musulmon birodarini ko'rgach assalomu alaykum deb aytadi. Ya'ni men sizga salomatlik istayman. Mendan hech ziyon, zarar ko'rmaysiz deb musulmon o'zining mavqifini, o'zining holini e'lon qiladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan bir sahoba ikrom kelib, "Yo Rasululloh, qarib qoldim. Birovga yordam bera olmayman. Nima qilay?" deb so'raganda Payg'ambar alayhi salom boshqalardan tiling va qo'lingni tiyishing, qolganlar sendan aziyat va ozor topmasliklari sening qilgan yaxshiliging bo'ladi deb Hazrat Rasul akram alayhi assalom aytadilar. Har taraflama, nafaqat tildan va qo'ldan aziyat topish. Vaholanki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam va dinimiz boshqalarga ma'naviy aziyat berishdan ham qaytaradilar. Hazreti Peygamber aleyhisselam aytadılar. İza kuntum salasa fela tenaca raculani dunel ahar hatta tahtalitu bin nas acel en yuhzinehu. Peygamber aleyhisselam aytadılar. Eğer uçta bülseniz ikiniz piçirlep gapırıp üçüncü ingizini bexabar kaldırmasın. Bunarsa üçüncü adamga qattiq botadı. Onun kalbiga g'amginlik va mahzunlik keltiradi deb payg'ambar alayhi assalom aytadilar. Birovga aziyat berishni juda ko'p turlari bor. Ba'zilarini sanab beramiz.
Birovga aziyat berishlik, so'kishlik, uni urishlik, unga qo'l ko'tarishlik. Payg'ambar alayhissalom aytadilar: "Sibabul muslimu fusuq va qitaluhu kufr." Musulmonni so'kish fosiqlik, uni o'ldirish esa kofirlik deb Payg'ambar alayhissalom aytadilar. Shariatdagi eng katta gunoh shirkdan keyin nohaq qon to'kishlik, musulmonni nohaq jazolashlik deb olimlar aytgan ekanlar. Alloh subhanahu va taolo Hazreti Payg'ambar alayhissalotu vassalomga buni uqtirib, muborak hadisi sharifda aytadi: "Ya Muhammad, ey Muhammad, inni harramtu zulma ala nafsi faj'altuhu baynakum muharraman fala tadolamu." Ey bandalarim, men zulm qilishni o'zimga harom qildim va sizlarni oralaringizga ham zulmni harom qildim. Bir-birlaringizga zulm qilmanglar deb Alloh taolo uqtiradi. Albatta, bu jamiyatda zulm katta jinoyat. Zolim jazosiz qolmaydi. Alloh taolo haqqul mubin zolimni jazolaydi. Lekin zolim jazosini olgunicha bir necha xirachiliklar, bir necha noqulay sharoitlar bo'ladi. Birovga aziyat berishdan, yolg'on guvohlik berish, yolg'on shohidlik berish, aybsiz kishiga bo'hton qilish. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bir kun sahobalar bilan o'tirgan edilar. Shunda Payg'ambar alayhissalom aytdilar: "Ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir." Sizlarga og'ir gunohlar to'g'risida, katta kabira gunohlar to'g'risida xabar beraymi? Sahobalar: "Xabar bering", dedilar. Shunda Payg'ambar alayhissalom uchtasini sanadilar: "Al-ishroku billah va uququl validayn." Allohga shirk keltirish, ota-onani norozi qilish. Payg'ambar alayhissalom chodona qurib o'tirgandilar. Chukalab o'tirib oldilar. Hay'atlarni jiddiy shaklga keltirdilar. Va aytdilar: "Ala va qawluz zur, ala va shahadatuz zur." Eng katta azor, eng katta aziyat, eng katta gunoh yolg'on guvohlik berish, yolg'on gapirish. Yolg'on guvohlik berish, yolg'on gapirish, yolg'on guvohlik berish va yolg'on gapirish deb Payg'ambar alayhissalom aytadilar. Yolg'on guvohlik berish tarixda minglab odamlarni yostig'ini quritgan, minglab ayollarni tul, bolalarni yetim qilgan. Yolg'on guvohlik berib, asr boshida istibdod tuzumi, mustamlaka minglab odamlarni yostig'ini quritib, ularga bo'htonu tuhmatlar qo'ygan. Xuddi shuningdek, musulmonni ayblash, noto'g'ri ayblarni qo'yib, uni ayblash ham gunohi kabiralardan hisoblanadi. Vallazina yu'zunal mu'minina val mu'minat bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan va isman mubina. Qilmagan ishlari uchun mu'min va mu'minalarni aybdor qilish va shunday qiliqni qilgan odam katta bo'hton, og'ir gunohni yelkasiga yuklab olibdi deb Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Xuddi shuningdek, olimlar aytadilar kim musulmonga bo'ladigan aziyatlardan unga minnat qilish, birovga bir yordam bersa, iqtisodiy uni qo'llab-quvvatlasa, zakot bersa, sadaqa bersa, birovga bir jismoniy, moddiy, ma'naviy yordam bersa, unga minnat qilish, uni yuziga solish, uni shu bilan kamsitish. Parvardigori olam Baqara surasida aytadi: "Allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun." Molu mulklarini yagona Alloh yo'lda beradilar. Berganlardan keyin unga aziyat va azoru minnat ergashtirmaydilar. Ana o'shalarga ulug' ajrlar bor. Ro'zi qiyomat hech qanday xavf va xatar ularga yo'q deb Alloh taolo marhamat qiladi. Ana undan keyin odamlarni masxara qilish, ularga turli laqablar qo'yib olish, ularni g'ibat qilish, chaqimchilik qilish og'ir gunohlardan, odamlarga azor beradigan narsalardan ekanligini har bir musulmon, har bir mu'min biladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar:
İmam Abu Davud rivayet kılgan hadiste Ya maşara Men amene bilisanihi Ve lem yedhulil imanu kalbahu La tagtabul muslimin Ve la tettebi'u avratihim Fe inne men tetebba'a avrata ahih Tetebba'a Allahu avratah Ve men tetebba'a Allahu avratahu Yafzahuhu fi cevfi beytihi Peygamber aleyhisselamına dediler Ey tili bilen iman keltirip dili de imanı bölmegenler. Tili bilen iman keltirip dili de imanı bölmegenler. Yani o tili de imanı var, lakin dili de imanı yok. Müslümanlarını gıybet kılmengler. Müslümanlarını arkalardan gapırmengler. Müslümanlarına ayıbını ilmengler. İkincisi, Müslümanın ayıbını kıdırış payda bölmengler. Müslümanın aybını kıdırmayın. Müslümanın aybını kıdırış payda bölmeyin. Eğer siz Müslümanın aybını kıdırış payda bölseniz Allah sizni payingizge düşedi. Kim ne ki Allah payiga düşse oyunu törüde bölse hem şermanda yuşarımı sorkuladı deyip Peygamber aleyhissalatu vesselam etediler. Bu Hazreti Peygamber'in yapları. Allah Ta'ala onu özü panah versin. Yaman hısletlerden hammamızını خلاص قلسن خود دشونین دیک باشقالرگه ظلم قلیش قالگنلرنه حقنه آلیش قالگنلرنه مادی و معنوی حقلرگه تجاوز قلیش که اینگی کتا گناهلردن ظلمگه و کفرگه رازو بلوب توریش هم گناه کبیره بلوب تورده پیغمبر علیه السلام ایتدلر ظالمنین قلدن آلمسه مظلومنی یانده تورلمسه O adamın imanı da şak var dediler. Müslümanın mevkifi bizi sizni pozisyamız zalimnin karşısı da mazlumnin yanında turuşligimiz. Eğer biz zalimge yardan bersek onun günahıge şerik bölgen bölemiz. Mazlumge yardan bermesek Allah Ta'ala bizni ham mazlum kılıp Ana o'shanda yomon bir holatga tashlab qo'yishligi mumkin. Mana shundan nihoyatda ehtiyot bo'lmog'imiz darkor. Parvardigor olam Niso surasining 140-oyatida Wa qad nazzala alaykum fil kitob an idza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'hum hatta yakhudu fi hadisin ghayrihi innakum idzan misluhum إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا پروردگار عالم کتاب محکم ده الله کتاب ده آیتلرم انکار اتلب مزخ قلیتگن اشتب خالسنگز باشقه گپگه اتمگون چه اولر بلن برگه اترمنگ دیب آگاه لنتردم کو اکس حال ده سز هم گناهگه شریک بلسز الله kafir ve münafıklarının barını cehennemde cemleyecek deyip parverdigar merhamet kıladı. Birov günah kılma yaptı. Lekin günahını tamaşa kılıp durdu. Birov özü bevasta öşe işini kılma yaptı. Lekin öşe işinden kaytarışge kurbu kudreti yetedi. Ne makil yaptı? Beparva durdu. Öşeler dedi Allah Ta'ala günahı şerik. Öşeler masiyyatge şerik. Har ikkalasi bir xil oladi. Kofir va munofiqni Xudoy taolo do'zaxga soladi. Kofir gunohni bemalol qilayotgan odam. Munofiq esa uning ham tovog'i, uning sherigi. Parvardigor olamning o'zi panoh bersin. Mana shuning uchun azizlar, musulmonga azor berish, musulmonga aziyat berish, musulmonni nohaq qonini to'kish, musulmonni nohaq jismoniy aziyat berish Bandayı Xudoga nohaq til tekizish, bo'hton qilish, Alloh taolo harom qilgan narsalarni hammamiz bilmog'imiz darkor. Hammamiz quloqqa yaxshi ilmog'imiz darkor. Musulmonning qoni harom dedilar. Qoni harom degan nima degani? Hurmatli degani. Ya'ni musulmonning qonini to'kish mumkin emas. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning muborak hadislari nima dedilar? لا زال امر الايمان في فسيحه ما لم يصب دما حراما
Madamiki bende haram kanga kul urmazken, onu Allah Ta'ala'nın keçirimiden umidvarı bar, umidi bar. Madamiki bende Brown'un kanıge, Brown'un canıge, Brown'un abru izzetige tecavüz kılarken, Parvardigara alam ondan üç almasdan kıymaydı, müminine Allah Ta'ala hürmet kıladı. Xususen İmam Malik İbni Anas Rahimahullah etediler ki, Müslümanın obrusu, Müslümanın izzeti nihayetle hürmetli. Xususen dediler, alimlerniki. Alim bülse, avliya bülse, ibadetli bülse, Allah Ta'ala'dan korkadigan adam bülse, onun kanı ve onun obrusu nihayetle hürmetli ekenliğini yakşanla mağımız darkar. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ortlarından gapirgan odamlarni Alloh nima dedi Qur'onda? İnne şani'aka huval abtar. Ey Muhammed aleyhissalom, sizni haqqingizga buhton tuhmat qilguvchilarni dumini qirqaman dedi. Na ulardan zurriyot qoldi, na yaxshi gap qoldi. Sahobai kiromlar, tobiinlar, taba tobiinlar har bir asru ayyomdan o'tganlarni, har bir kishiyki olimni ortidan gapirgan bo'lsa, ahli ilmni orqasidan tuhmat qilgan bo'lsa, Allohni avliyolarni g'ibat qilgan bo'lsa, Alloh taolo uni jazosiz qoldirmagan. Olimlar aytadilar, kimiki tarix shohid, kimiki olimni orqasidan ko'p gapirsa, olimga tuhmat va buhton qilsa, uning zurriyotidan savodli odam chiqmaydi dedilar. Uning zurriyotidan savodli odam chiqmaydi. Jamiyatda shunday firqalar o'tgan, shunday toifalar o'tgan. Ular olimlarni hurmat qilmaganlar. Qarshi toifa olimlarni nima qilganlar? Jazolaganlar. Alloh taolo ularni tak tubi bilan quritgan, ulardan hech qanday nom nishon qoldirmagan. Xuddi shuningdek azizlar, har asr ayyomda olimlarni orqasidan gapirish, ularni badnom qilish nihoyatda gunohi kabira sanaladi. Imom Malik buni aytdilar. Imom Malik bir kun Imom Malik darsda o'tirganlarida har necha vaqtda ko'zlari bir yumilardi. Dard chekkanday. O'tirardilar, dard chekkanday ko'zlari bir yumilardi. Hadis dersini tugatıp joylardan turdular. Ko'ylaklarining ichidan chayon tushdi. O'lgan chayon. Shogirdlari keyin nima qildilar? Ochib ko'rdilar ko'ylaklarini malham qo'yish uchun. 17 joydan chaqqan ekan chayon. 17 joydan. Oxiri chayon o'lgan ekan. Imom Malikdan so'radilar. Birinchisiga nima uchun biz nogohlantirmadingiz deganda İmam Malik'in sözlerini karaydı. Çayon çakı yaptı, çayon. Ölüşleri mümkün zahara bilen. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hadislerini bölmeyi dedim. Peygamber'in hadislerini bölmeyi dedim. Hadis. Hazreti Resulullah'ın sözleri. Canlarını fida kılganlar ki, namları min yıldan beri yaşayaptı. Şunda, kanday bu dedi bir tabip. Chayon o'lgan bo'lsa, chayon qancha zaharini sochaversa, shuncha quvvatlanadigan jonzot. Shunda Imom Malik aytdilar, olimlarning qonlari zaharli bo'ladi. Olimlarning qonlari zaharli bo'ladi deb Imom Malik rahmatullohi alayhi aytgan ekanlar. Musulmon musulmonga azor bermaydi. Musulmon musulmonga aziyat bermaydi. Musulmon musulmonni qonini yu jonini yu o'zini nima qiladi? Hurmat qiladi. O'tgan avlodlarimiz, bobolarimiz, momolarimiz yashagan jamiyat shunday jamiyat edi. Mana shunday birovni hurmat qiladigan, birovni qonini, jonini hurmat qiladigan jamiyat edi. Rahmatlik bobolarimiz, momolarimiz birovga baland gapirmasdilar, birovni ayblamasdilar. Ko'p eng yomon so'zlari aybas degan so'zlar edi. Ya'ni bu ish ayb, bundan saqlanish kerak degan nimalar edi? So'zlari edi.
İnşallah mana shunday biz ham ulug'larning izlaridan borib, ularning yo'llaridan borib dunyo va oxiratimizni obod bo'lishiga sabab bo'lmog'imiz darkor bo'ladi. Muhtaram azizlar, Baqara surasining ba'zi oyatlarining tafsirida bir davom edik. 154-155 oyatlarga kelgandik. Yuqoridagi bungacha o'tgan oyatiy karimalarimizda Alloh taolo payg'ambarlar yuborib, kitoblar tushirganini biz sizga marhamat qildi. Ya'ni biz sizga payg'ambar yubordik, biz sizga kitoblar tushirdik deb Alloh marhamat qildi. Biz u zotni qanday esga olsak, Allohni qanday yodga olsak, Alloh taoloning yodida bo'lishimizni Parvardigoro olam fazkuruni azkurukum va shukuruli va la takfurun deb nima qildi? Marhamat qildi. Ana endi bu oyatlarda Baqara surasining 153-154 oyatida Parvardigoro olam Alloh taolo bizlarga yuboradigan hayotdagi mashaqqatlar, ba'zi bo'ladigan noqulay ishlar, nafsimizga yoqmaydigan ba'zi ishlarni zikr qilib, o'sha holatda bizni qanday mavqifimiz bo'lishi kerak, bizni qanday pozitsiyamiz bo'lishligi kerak ekanligini uqtiradi. Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis-sabri was-salah innalloha ma'as-sabirin va la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Ey iymon keltirganlar, sabr va toqat va namoz bilan mendan madad so'rang. Alloh sabr qilguvchilar bilan birgadir. Alloh yo'lida qatl etilganlarni o'lik demang. Ular tirik, lekin sizlar sezmaysizlar deb Alloh marhamat qiladi. Bizlar bu oyat-i karimalarni ko'pincha ta'ziya marosimlarida nima qilamiz? Eshitib qolamiz. Chunki bu dunyoning eng katta musibati odamning joni, birovning vafot qilishligi. Eng katta musibat bu dunyoning musibatlaridan, odam ota-onasidan, yoru birodaridan ajralishligi. Shuning uchun xonadon ahliga borib sabr va tasalli so'raladi. Bu yerdagi birinchi oyatda Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis-sabri was-salah. Ey iymon keltirganlar, istainu, yordam so'ranglar. Boshlaringizga mashaqqat tushganda, tashvish tushganda, holatlaringiz noqulay bo'lganda, muvozanatlaringizni yo'qotib qolishlikka hol etganda sabr qiling, namoz o'qing deb Alloh marhamat qilyapti. Yuqoridagi oyatlarda Alloh taolo bizlarni shukrga chorladi. Ey bandalar dedi. Sizlarga kitob yubordim. Qur'onni berdim. Sizlarga payg'ambar dasturul amalni berdim. Sizlarni ummatlarning sarasi qildim. Shukrona qilinglar. Agar mabodo hayotlaringizda noqulay bir vaziyat duch kelsa, sabr qilinglar. Musulmon har ikkala holatda yaxshilikda. Shukr qilib, amal qilib, sabr qilib ajr oladi. Sabr qilib, toqat qilib ham ajr oladi. Musulmon har bir holatida ilohiy ko'rsatmaga amal qilsa, Parvardigor olam ajru azim bilan uni siylaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga demak, o'sha orqali barcha ummatga musibatlarga mu'minning holati sabr va shukr bo'lishligi kerak ekanligini Parvardigor olam uqtiradi. Boshqa oyatda Wasta'inu bis-sabri was-salah va innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Tashvish boshingizga tushganda sabr qiling, namoz o'qing. U ish mu'minlardan boshqa odamlarga nihoyatda katta tuyuladi deb Alloh marhamat qiladi. Musulmon sabr qiladi. Musulmon darrov namoz o'qiydi. Payg'ambar alayhi salatu vassalomning holatlari innan nabiyya sallallohu alayhi va sallam idza hazabahu amrun solla. Payg'ambar alayhi salom agar tashvishga tushsalar
namoz o'qirdilar. Qiynoq, tashvishli holatda tushsalar namoz o'qirdilar. Payg'ambar alayhi salatu va salom yer ahlidan kerakli madadni, yer ahlidan kerakli maslahatni ololmasalar Alloh taolo bilan bog'lanardilar, boshlarini sajdaga qo'yib Allohdan so'rardilar. Payg'ambar alayhi salatu va salomning hayotlaridagi hamma qiyin vaziyatlar mukammal namoz bilan, mukammal ibodat bilan o'tgan. Badr g'azotida g'azot kechasi, ya'ni ertaga g'azot bo'ladi degan kecha Payg'ambar alayhi salatu va salom tun bo'yi namoz o'qidilar. Tun bo'yi yelkalaridan yaktaklari tushardi. Abu Bakr Siddiq yaktaklarini yelkaga qaytib qo'yardi. Tun bo'yi, ertaga jang, qo'l qilich ko'tarish kerak, badan sovutni ko'tarish kerak, bosh dubulg'ani ko'tarish kerak. Payg'ambar alayhi salatu va salom madadni Allohdan so'radilar, uyqudan emas. Keyingisi Xandaq g'azoti. Madinai Munavvaraga boramiz. Hammamiz Sab'a masajid degan joyga boramiz. 7ta masjid. Xandaq g'azotida Payg'ambar alayhi salatu va salom Xandaq qozilgan joyini 7 joydan namozgoh o'zlariga qilib 7 joyda namoz o'qidilar, tun bo'yi namoz o'qirdilar. Sahobai kiromlar bilan kun bo'yi Xandaq qozar edilar, tunda namoz o'qirdilar. Payg'ambar alayhi salatu va salom nima dedilar? Quvvatlaringiz tahajjudlaringizda. Quvvat tahajjuda dedilar. Payg'ambar alayhi salatu va salom xonadonlarda juda ko'p namoz o'qirdilar. Oilaviy vaziyatni ham chiroyli saqlash katta sabr va san'at talab qiladi. Payg'ambar alayhi salatu va salom katta ishdan oldin. Nihoyatda katta ishdan oldin namoz o'qidilar va duo qildilar. Qayerda? Arafotda. Payg'ambar alayhi salatu va salom Hajjatul Vado'da oxirgi amru ma'ruflarida ummatga qiyomatgacha irshod bo'ladigan so'zlarni aytishdan oldin namoz o'qidilar. Namirada Jabalur Rahmatning tagiga borib duo qildilar. Peshin namozidan shom namozigacha Payg'ambar alayhi salatu va salom duo qildilar. Demak, vastainu bis-sabri was-salah. Payg'ambar alayhi salatu va salom Bilolga aytdilar: "Ya Bilal, azin va arihna." Ey Bilol, bir azon ayting, maza qilib bir rohatlanaylik. Namoz musulmon uchun rohat, masjid musulmon uchun rohat, ibodat musulmon uchun farog'at. Shuning uchun qadimda xonadonlarimizda yozilgan bo'lgan: "Al-muslimu fil masjidi kas-samaki fil ma" والمنافق في المسجد كالطير في القفص. مسلمان مسجددگی حالی سوده سوزیب یورگان بالیقدای. منافقنی مسجددگی حالی اسه قفسگه تیقیلیب قالگان قامالیب قالگان قوشدای. مزه قیلیب مسجدگه اوتیرسک دیمک حقیقی مؤمن اکنمیز. مزه قیلیب جای نماز اوستیگه اوتیرسک حقیقی مؤمن اکنمیز. مزه قیلیب نمازنی کوتسک حقیقی مؤمن اکنمیز. اما namoz kelib qoldimi? Darrov keladi ha. Masjidga qolib ketdi-ku. Bugun 5 daqiqa namoz cho'zildi. Masjidga o'tirishdan agar halovatimiz ketsa, Alloh panoh bersin qalbimizga munofiqlikdan nima bor ekan? Shula bor deb olimlar aytgan ekanlar. Ustainu bis-sabr was-salah. Sabr olimlar aytadilar 3 xil bo'ladi. 3 xil sabr. Birinchisi Alloh taolo harom qilgan narsalardan tiyilish uchun sabr. Parvardigor olam taqiq qilgan narsalardan tiyilish uchun sabr kerak. Mol davlat kelyapti. Bu davlat kelyapti. Qayerdan? Haloldan bo'lsa bemalol. Haromdan bo'lsa, qoradan bo'lsa. Birovni qaqshatib olinayotgan bo'lsa, birovni aldab olinayotgan bo'lsa, birovga xiyonat qilib olinayotgan bo'lsa, undan tiyilish uchun sabr kerak. Tiyilish uchun. Alloh panoh bersin. Barcha gunohlardan, ma'siyatlardan tiyilish uchun sabr kerak. Odam o'zini nima qilish kerak? Torta bilish kerak. Ikkinchi sabr deydilar olimlar.
Taatlarını kılışke sabır. Namaz okuş için sabır gerek. Bomdodga turuş için. Peşin namazını okuş için. İşini tuyuktatıp asır namazını okuş için sabır gerek. Rumalı okuş için sabır gerek. Tokat gerek. Adamlarının bazı daşnamlarına, dünyanın bazı mahrumiyetlerine sabır kılış gerek. Üçüncü sabır dediler oğlumlar. Cemiyette, hayatta böyle diyen bazı musibetlerine sabır kılış gerek. Bazıda musibet böyle de mol, can, hunar, kasb ve hokazo. Mana şu narsalarga sabrga o'rgangan odamni haqiqiy sabır deb olimlar aytgan ekanlar. Kimiki mana şu narsalarga sabır qilsa haqiqiy sabır hisoblanarkan. Ya'ni o'zini gunohdan tiydi, taat ibodatni qildi, hayotdagi ba'zi musibatlarga sabr va bardosh qila oldi. Ana shu odamga sabr bor ekan. Ana shu odam sabrli deylar ekan. Qiyomatda ana shu odamga Alloh ajru azim berar ekan. Qala Ali ibn al-Husayn ibn Ali Zaynul Abidin. Payg'ambar alayhi salomni evaralari Zaynul Abidin ibn al-Husayn ibn Ali aytadilar. İza cema Allahul evvelin vel ahirin yunada munadin aynas sabirun liyadkhulul cennete qabla'l hisab qala feyakumu unukum minen nas fetetelakkahumul melaike feyakuluna ila ayna yabna adam. Rüzü kıyamet bölgende evvelin ve ahirinlerine Allah cemlegende nidak ilerken sabr qilgan odamlar tursunlar, hisob kitobdan oldin jannatga borib kirsinlar. Bir guruh odamlar turarkan, bir toifa odamlar turarkan u jannat tomon ildamlab qadam qo'yib boraverishar ekan. Shunda farishtalar ularni yo'llar tusishar ekan. Farishtalar ularni oldiga kelib, qayoqqa boryapsizlar? Jannatga boryapmiz deb aytishar ekan. Fayaqulun qabla al-hisab. Cennetke sizler hesap kitabdan oldun bari yapsınlar mı? Hali hesap kitab var. Rabbul alemin hali hesap kitab kıladı. Hesap kitabdan oldun cennetke bari yapsınlar mı? Degen de ular ha deyişerken. Şunda farişteler men antum. Kim sizler degen de nahnus sabirun. Biz Allah Ta'ala talep kılgen sabır vasfını, sabır sıfatını özümüzge ca kılgen adamlar Allah uchun sabr qilgan odamlar deb aytarkanlar qalu sabarna ala ta'atillah va sabarna ala ma'siyatillah hatta tatawaffana Allahu qalu na'am antum kama qultum udkhulul janna fa ni'ma ajrul amilin. Shunda farishtalar aytarkanlarki sizlar sabr qildingizlar, Allohga ta'atda sabr qildingizlar, gunohdan tiyilishga sabr qildingizlar, vafotlaringizgacha sabr sifati sizlarni tark qilmadi. Bugun jannatga sizlar kiringlar, qanday ham yaxshi sizlarning ajru savoblaringiz deb Alloh taolo marhamat qilib farishtalar ularga bashorat beradilar. Demak bu oyati karimada Alloh taolo o'qtiryapti. Wasta'inu bis sabri was sala. Sabr bilan, namoz bilan nima qilinglar? O'zlaringizga Allohdan yordam so'ranglar. Innalloha ma'as-sobirin. Parvardigoro olam dunyoda ham, oxiratda ham sabr qilguvchilar bilan birga. Keyingi oyatda 154 da va la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Alloh yo'liga shahid bo'lganlarni, joni chiqqanlarni, vafot topganlarni o'ldi deb aytmang, balki ular tirikdirlar, lekin sizlar sezmaysizlar. Boshqa bir oyatda bal ahyaun inda robbihim yurzaqun, balki ular tirikdirlar, robbilari ularga rizq berib turadi. Mana bu yerda Alloh taolo tepadagi oyatdan keyin buni keltirib, haq yo'lda sabr qilgan, hatto bu dunyodagi biz
katta sanaydigan, jazoni olib vafot qilgan, shahid bo'lgan odamlarni Alloh nima deyapti? Ularni sizlar o'lik demanglar. Ular oddiy odam emaslar. Ularni Alloh taolo kechiradi. Alloh taolo ularni hisob kitobsiz jannatga kirdiradi. Chunki ular sabr qildilar, Parvardigor olamni oldiga sabr holatda bordilar, haqqa turdilar, hatto eng aziz sanalmish jonlarini haq yo'liga berdilar deb Alloh marhamat qiladi. Go'yoki bu oyat zohir binlarga raddiya. Ya'ni odam zohirida ko'radi, birov vafot qilsa, birov bu dunyodan ketsa katta musibat. Yo'q. Iymonu islomli odam nazdida vafot qilish, bu dunyodan o'tish, o'lish katta musibat emas. Undan katta musibat iymonsiz o'tish, ibodatsiz ketish, gunohu ma'siyat ustiga ketish, zulmu sitam ustiga jon berish, ma'siyatga botib jon berish, tavbasiz bu dunyodan ketish. Katta musibat kofir holatda o'lish. Katta musibat gunohu ma'siyat ustida jon berish. Katta musibat tavba qilmasdan bu dunyodan xayrlashish. Katta musibat Allohning haqqi zimmasida, bandalarning haqlari, qarzlari zimmasida bo'la turib bu dunyodan chiqish. Odam kafanga o'ralib yotibdi, joni chiqqan, tildan qolgan, iyaga bog'langan, lekin Allohning haqqi ham bandalarni haqqi ham bu bandaning zimmasida bor. Allohning haqqi bor. Ado qilinmagan namozlar, tutilmagan ro'zalar, qilinmagan hajlar, berilmagan zakotlar, sadaqalar va hokazolar. Bandalarning haqlari bor. Haqqini ado qilmagan ota-onasiga nisbatan, farzandiga nisbatan, ahli ayoliga nisbatan zimmasida qarzlari bor. Qarzini to'lamagan yotibdi tobutni bechora. Zimmasida qarzlar ilinib yotibdi. Haqiqiy bechora o'sha odam. Haqiqiy musibatga giriftor odam o'sha odam. Agar o'tayotgan paytimizda zimmamizda birovni haqqi bo'lmasa, Alloh taoloni haqqi bo'lmasa, eng baxtiyor odam o'sha odam. Faman zuhziha anin nar va udkhilal janna faqat faz. Kimiki do'zaxga kirmasdan jannatga kirdirilsa, jannatilarni amallarini qilib bu dunyodan o'tsa, haqiqiy baxtiyor odam o'sha odam. Ammo amru ma'rufda kelganidek zulm qilib o'tdi. Birovga moddiy zulmi bor, birovga ma'naviy zulmi bor. Haqiqiy musibat o'shaniki. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Alloh nima deydi? Alloh yo'liga o'lganlarni, vafot topganlarni, shahid bo'lganlarni sizlar o'ldi demang. Ular Alloh nazdida tirikdirlar. Imom Buxoriy va Imom Muslim Payg'ambar alayhi salatu vassalomdan rivoyat qilgan hadisda qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam inna arvoha shuhada fi hawasil tayr khudr tasrahu fil jannati haythu sha'at thumma tawi قناديل المعلقة تحت العرش فاطلع عليهم ربك اطلاعة فقالوا ماذا تبغون قالوا ربنا أي شيء نبغي قد أعطيتنا ما لم تعطي أحدا من خلقك فيكرر الله يولد حق يولد وفات قلقان لرن روح لرد إذ لر پیغمبر عليه الصلاة والسلام جنة دج كوك قش لرنين قرن دبولد jannatda xohlagan joyda uchib yuradi. Hatto kelib Arshur Rahmonni tahtiga qo'nadi. Nima istaysizlar mendan dedi. Alloh taologa ular hamd aytib, shukrona aytib, yo Rab, xohlaganimizni berding. Hech kimga bermagan ne'matlaringni bizga berding, deyishadi. Ular lekin ya Rob sendan bir istagimiz bor deyishadi. Nima istak deganda ular aytishadi. Yana dunyoga qaytsagu, haq yo'lda yana jon bersak. Alloh taolo aytadiki, bu
qiyomatgacha man qilingan ish inni katabtu innahum ilayha la turja'un. O'lgan odam dunyoga endi qaytib qaytmaydi. Bu ish, bu so'rovlaringiz bo'lmaydi deb Alloh taolo marhamat qiladi. Keyingi hadisda rivo imom Ahmad an imom Shafi'i an imom Malik an imom Muhammad ibn Muslim az-Zuhri an Abdurrahman ibn Ka'b ibn Malik an abih qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nasamatul mu'mini ta'irun ta'laqu fi shajaril jannati hatta yarji'ahu Allahu ila jasadihi yawmal ba'thi wa hiya arwahu shuhada. Payg'ambar alayhi salom aytadilar, musulmonning ruhi jannatning xohlagan joyida uchib yuradigan qushlarning ichida bo'ladi. Ular xohlagan joyda yengil uchib yuradilar. Ro'zi qiyomat qaytib jasadlariga kirgunlarigacha o'sha holatda bo'ladilar deb Payg'ambar alayhissalotu vassalom marhamat qilib aytadilar. Mana shunday oyati karimada Alloh taolo haq yo'lda yurganlarga ulug' ajrlar berishligini, musibatda sabr qilishlik kerak ekanligini, musulmon har bir holatda yutuqqa erishligini Payg'ambar alayhissalotu vassalom hadislari bilan uqtiradilar, aytadilar. Alloh subhanahu va taolo Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam va mu'min musulmonlarga buni uqtiradi. Hazrati Payg'ambar alayhissalom aytadilar: "Akhwafu ma akhafu alaykum hubbad dunya va karohiyatal maut." Sizlardan eng qo'rqadiganim, sizlarning ichlaringizga tarqaladigan narsalardan eng yomoni dunyoga yopishib qolishliklaringiz. Dunyoni yaxshi ko'rib, unga bunga zulm qilib, oxiratni yomon ko'radiganingiz deb Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalom muborak hadisi shariflarida aytadilar. Bu oyatlardan hammamiz oladigan foydalarimiz: birinchisi, Parvardigor olam bizlarni sabrga chorlaydi. Bizlarni ibodatga chorlaydi. Sabr degani birovdan zulm ko'rsa jim turish emas. Sabr degani o'zini haqqini bilish. Sabr degani Alloh taolo aytganidek har bir narsaga muomala munosabatda bo'lish. Sabr degani o'z boshimchalik bilan emas, Parvardigor olamning yurug'i bilan yurish. Alloh taolo bu yerga namozga chorlaydi. Nima uchun? Namozdan banda quvvat oladi, banda kuch oladi. Keyingisi, Alloh taolo bizlarni har bir narsani zohiri bilan qarab emas, uni asliga, uning mohiyatiga qarab baho berishlikka Alloh taolo hammamizni undaydi. Birov bundoq bo'ldi, birov yiqilib qoldi, birov tushib qoldi, birov o'lib qoldi va hokazo. Haq uchun bo'lsa, u odam yutqizmaydi. Birov haqini gapirdi, chetlashtirildi. U haqda Alloh taolo oldida uni qo'llab-quvvatlovchi narsasi bor. Birov pora olmadi, birov birovni molini yemadi, shu bilan kambag'al bo'lib qoldi, iqtisodiy holati tang bo'lib qoldi. Olsam bo'larkan, olsa shuni yaxshi bo'lardi emas, uning saodatmandli bo'lgani, haromdan ortirgani uning badbaxtligi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda: "Lahmun nabata min suhtin an-naru awla bihi", dedilar. Nohaq daromaddan ungan bir chimdim go'shtdan ko'ra otashi do'zax afzal, dedilar. Musulmon birovga zulm qilmaydi. Birovning zulmini ham qaytarishda Alloh va Rasulining yo'lidan boradi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar: "La darara va la dirar." Biz birovga zarar ham bermaymiz, birovdan zararni ham olmaymiz. Hazrati Umar radhiyallohu ta'ala anhu aytadilar: "Lastu khib'an va la khib'u yakhdawni." Men ahmoq emasman, birov meni ahmoq ham qilib keta olmaydi. Ya'ni men soddaman, birovga kulaman, lekin birovning zulmiga ham rozi bo'lmayman deb Hazrati Umar radhiyallohu ta'ala anhu aytib o'tgan ekanlar. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga yaxshilik bersin. Oyatlarga amal qilib,
hayot kechirishimizni nasib u muyassar aylasin. Parvardigori olam Qur'oni Karimni tushunmog'imizni, shariatni ahkomlarini, amrlarini tushunmog'imizni nasib u muyassar aylab, barchalarimizni dunyo va oxiratda saodatman bandalardan aylasin. Amin va rabbul olamin.